Mana shu гладильный doskani hammasini o'zimiz yaqinlarimizga ham berganmiz, haligacha duo qilib ishlatishyapti. Sizlarga ham tavsiya qilamiz. Birinchi bo'lib eng katta o'lchamdagi гладильный doska bilan boshlaymiz. 3 432 000 so'm, 135 ga 45 размер bo'ladi. Demak, alohida парогенератор uchun joy qo'yilgan. Standart размер dagi гладильный doskamiz to'rt xili bor. Demak, ikki xili 2 838 000 so'm, 130 ga 38 santimetr bo'ladi. Buni ham bemalol parli dazmol bilan ishlatsa bo'ladi. Alohida dazmol qo'yish uchun joy bor. Bu joyiga bemalol qo'ysanglar, erib ketmaydi, silikondan ishlangan. Bunisi 2 376 000 so'm, 130 ga 38 santimetr. Bu oddiy standart dazmol uchun mo'ljallangan. Yangi ko'rinish 2 644 000 so'm. Bu ham materiali bir xil, standart dazmol uchun mo'ljallangan. Kichkina o'lchamdagi гладильный so'ragan mijozlarimiz uchun 110 ga 35 santimetr bo'ladi. Narxi 2 112 000 so'm. Hozirgi kunda mana shu ko'rib turgan hamma гладильный doskamiz sotuvimizda mavjud. Sotib oling, biz sizga butun O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Sifatli гладильный doska so'ragan yaqin tanishinglar bo'lsa, albatta ushbu videoni jo'natib qo'ying. Ular ham xabardor bo'lishsin. Modern Salon postida bizani kuzatishda davom etinglar. E'tibor uchun kattakon rahmat. Mana shu гладильный doskani hammasini o'zimiz yaqinlarimizga ham berganmiz. Haligacha duo qilib ishlatishyapti. Sizlarga ham tavsiya qilamiz.